Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda 60 talik chini набор imizni, скидка ga tushgan chini набор imizni обзор qilib o'tamiz. Ko'rishlaring mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli titan zarchini набор imiz. Sifatlari juda ham a'lo. 1 million 200 ming, 1 million 100 ming sotilgan 60 talik titan zarchini набор imizni hop обзор ni qilamiz. Ko'rishlaring mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Choynak набор ni ichida 2 dona chiqadi. Ko'rishlaring mumkin. Салатница si 6 dona bo'ladi. Narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Доставка xizmatimiz mavjud emas. Kosasi 12 dona bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Finiza firma. Piyolasi ham набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Oltili tarelkasi набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Yettili tarelkasi ko'rishlaring mumkin. Sifati juda ham a'lo. Набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Овальница si набор ni ichida 4 dona bo'ladi. Bu 60 talik chini набор imizni narxini 800 ming qilib beramiz. Do'konimizga kelib, ushlab, sifatiga ishonch hosil qilib, xarid qilishlarini tavsiya beramiz. Keling, opa. Assalomu alaykum.